Bir paytlar masuma qiz edim. Qalbimni bir chekkasida o'sha masumalik xanu-xanos yashab kelayotgandi. Agar istaganimda, ozgina tashkilotchilik qilganimda, qanchadan qancha jinoyatchilar tegramda xizmat qilishardi. Xohlasam, jodugar Katrinadan ham qudratliroq kuchga ega bo'lardim. Lekin o'sha masumalik meni qutqarib qoldi. Buning uchun onamga rahmat aytaman. Что молчишь? Nega jimsan? Сам всё знаешь. Hammasini bilasan. Зачем ты с ним встречался? U bilan nega uchrashding? Слышал, что хочешь. Россияга кайтышы мүмкін деген гәпләрне эшиттем. Имкониет бар екен, көндірмекчімін. И что, согласился? Хош, розы болдымы? Согласен. У розы. А что? Лекин, сен таманда нима гәпләр? Мен енді уны вакилімін. Дело было сделано. Вакилсіз хам іш біткенді. Он исчез. Озы ғой болды. Потом узнали, что он средний азиат. O'rta Osiyoda yurgan ekan. Lobar xavf ostida yashashiga jim qarab tura olmasligi uchun ishlarini tugatmoqchi. Rossiyaga qaytganidan so'ng eski ishlarini to'xtatadi. Lobar istasa xavf ostida bo'lmaydi. U o'zi shunaqa ayol. Doim o'ziga muammo sotib oladi. Aslida menga Lobarning qizig'i yo'q. Shomilning xavfsizligiga kafolat bormi? Если он нам не доверяет. Bizga ishonmayotgan bo'lsa. Есть несколько вариантов. Buni bir necha yo'li bor. Но не с тобой. Ammo sen bilan muhokama qilinmaydi. Можем с ним. O'zi bilan hozir gaplashishni iloji bormi? Нет. Yo'q. Нас уже заметили. Bizni payqab qolishdi. Ситуация. Vaziyat qaltis. Чертов у Кэтрин. Jodugar Katrinani o'z davlati qidiruvga bergan. Но кто-то ей помогает. Лекин кимдир унга ёрдам беряпти. Ким болиши мумкин? Не знаю. Билмадим. Те, кто помогает ёрдам беряётганлар АКШда, Буюк Британияда ёки Исроилда. Что думает об этом Шамиль? Шамильни бирорта тахмини борми? Спрошу, если Шамиль выйдет на связь. Шамиль алоқага чиқса сўрайман. Он паша день и ночь. У кечаю кундуз ишляпти. К сожалению, афсуски противник душман анча кучли. Соблюдай эҳтиёт бўлишига тўғри келяпти. Шомил xorij razvedkasi bo'yicha bizga kerakli kadr. Зачем его Nega uni qamoqqa olamiz? Ему следует Bizga to'liq ishonsin. Передам. Aytaman. Нам как воздух. Катринага yordam berayotganlar haqida. Ma'lumotlar ham suv bilan havodek zarur. Поэтому Shuning uchun jodugar tiriklang kerak. Я это передал. Tayinladim. Так уж судьба сложилась. Taqdir charxpalaga aylanib Shunday vaziyat yuzaga keldi ki,
Şomil bilan bitta kemaga tushib qoldik. Dushmanimiz va maqsadimiz bitta. Buni u yaxshi biladi. Aks holda Rossiyaga qaytish mavzusida gaplashib ham o'tirmasdi. Ты был посредником убийства. Sen Malaverning o'ldirilishida vositachi bo'lgansan. Имею в виду убийство на улице Гримау. Гримау ko'chasidagi qotillikni nazarda tutyapman. Ладно. Mayli, qozonni qopqog'i yopiqligicha qoladi. Займёмся решением. Hamma gap katta ishlarni hal qilishda. Не теряй время. Ishni tezlashtir, vakil. Maktabing tinchmi? Tinch, aya. Endi hech qayerda ishlamaysizmi? Ishlayman. Qayerda? Ish ko'p. O'zimizda ham ishlashim mumkin, chet elda ham. Yana ketmoqchimisiz? Ketaman demadim. Ish haqida so'rading, javob berdim, o'g'lim. Xafamisiz? Sendanmi? Yo'q. Nimadandir xafasiz. Agar sen xursand bo'lsang, men ham hamisha xursandman. Bu oson. Hamisha ham oson emas. Parviz. Bilaman. Buying bilan tog'angga o'rganib qolgansan. Ularni har doim ham ko'ravermaysan. Bunga o'rganishing kerak. Yozga ta'tilda boraman. Agar yubormasam-chi? Nega? Suzishga qatnaymanmi? Suzishga ham qatnaysan. Ingliz tiliga ham. Hech bo'lmasa mehmonga boramizmi? Boramiz. Lekin nima desam ekan? Har doim emas. Hayot shunaqa. Tushundim. Hayot shunaqa. Meni kutmading? Sizni hali choy ichadi deb o'ylamman. Baribir bu yaxshi emas. Ha, aytgancha. Daftar olish esimdan chiqibdi, aya. Uyda yangi daftar yo'qmi? Hoziroq chiqib olib kelaman, bu muammo emas. Kechiras. Lobarmisiz? Yo'q. Suratingizni ko'rganman. Manzilda adashmadim. Kimsiz? Endigina yuzga chiqmoqchi bo'lib turgandim. O'g'lim haqida eshitgan ekansiz. O'g'lingizni tanimayman. U chet ellik xartavoz ayolni xafa qilib qo'ygan. Eshitgandirsiz? Uyim kuzatuvda. Bekor kelibsiz. Ertaga biror holiroq joyda uchrashsak. Ishim shoshilinch. Siz uchun shoshilinch, men uchun emas. Lobar, sizni tushunaman. Lekin menda uni surati ham bor. Restoranda tushirilgan. Mana. Surat qachon olingan? Bugun. Bu ayol Toshkentda.
Eshitishimcha, siz Yevropada u bilan tanishgan ekansiz. Rostdan tanishingizmi? Militsiyaga xabar berdingizmi? Yo'q. Buni o'zaro hal qilsak degandim. Nima uchun? Shu haqda gaplashmoqchi edim. Do'konga chiqib kelib, sizga qo'ng'iroq qilaman. Shu atrofda bo'ling. Telefon raqamingiz. Bering, yozib beraman. Mana. Shu raqam meniki. O'sha kecha jodugar Katrina menga ancha yaqinlashgani ma'lum bo'ldi. U Toshkentga kelgandi. Eski raqibim bilan uchrashuv onlari yaqin edi. Uzr, telefoningizni berib tura olmaysizmi? Uyga qo'ng'iroq qilmoqchi edim. Bemalol, mana. Rahmat. Alo. Bolalar maydonchasidan o'tganingizdan keyin o'rindiqlar bor. O'sha yerda kuting. Tushundim. Bu sizning raqamingizmi? Yo'q. Rahmat sizga. Arzimaydi. 4000 bo'ldi. Mana. Xo'p, kelib turing. Zerikmay o'tiribsanmi? Ma o'g'lim. Rahmat oyi. Ketganimdan keyin telefon jiringlamadimi? Yo'q. Tinchlikmi? Tinchlik. Darsingni tayyorlab o'tir. Men ko'chaga chiqib kelaman, ishlarim bor, xo'p? Xo'p. Eshitaman. U bittasi bilan uchrashibdi. Kim ekan u? Uyi yaqinidagi kuzatuv kamerasidan suratni qo'lga kiritdik. Yo federal xavfsizlik xizmati, yoki razvedka. Taxminlaringiz to'g'ri chiqyapti. Suratni yubor. Hozir, bir daqiqa. Buni kimligini aniqlash kerak. Все, окей. Erkaklar o'lib ketadi. Biz ayollar esa qolamiz lobar.
Gapni ko'paytirmaymiz. Kelishingizni kutgandim. Maqsadga o'ting. Uni siz deb o'ylagandim. Kimni? Daraxtsordagi qartavoz ayolni. Keyin bilsam, chet ellik ekan. Qisqacha gapiring. Ortiqcha vaqt yo'q. O'g'lim o'rtog'i bilan toqqa borganida daraxtsorda sayyoh ayolga duch kelgan. Ozroq tushgan bo'lgan. Yolg'iz yurganini ko'rib, gap ochishgan. Ochig'i, tegajonlik qilishgan. Keyin o'g'limning o'rtog'i o'ldi. Qanday o'ldi? Avtoturargohda mashina bosib ketgan. O'zining mashinasi. Kuzatuv kamerasi bo'lmagan. Mashina qanday qilib o'z-o'zidan yurib egasini bosib ketadi? Ayol qaysi tilda gapirgan? Tushunarsiz tilda. Aniqrog'i janjal chiqqanida nimadir degan. O'zini qayrilik ekanini bildirmaslik uchun boshqa bir begona tilda so'kingan bo'lsa kerak. Qartavoz ekanini qayerdan bildingiz? O'g'lim keyinchalik esladi. Uni qo'lida 3 dona qarta bo'lgan. Damalarmi? Buni nima ahamiyati bor? Siz uchun ahamiyati yo'q. Telefon qilib so'rayman? Yo'q. Navbat o'g'limga keladi deb qo'rqdim. O'g'limni yangi olgan kvartiramga yashirdim. Hech qayoqqa chiqmagin dedim. O'g'lingizga qo'ng'iroq bo'ldimi? Yo'q. Vannada to'kirib bo'lishiga sal qoldi. Shundan keyin muammoni o'zingizcha hal qilmoqchimisiz? Bu xato. O'sha ayolda bir gap bor deb o'yladim. Nima uchun? Sababini aytdim. Uni siz deb o'yladim. Siz haqingizda eshitganman. Rossiya va Yevropa qimorvozlarini tiz cho'ktirgan deyishgandi. Qimorvozlarni qon qusturaman. Agar tirik bo'lishsa. Mengacha qanday yetib keldingiz? Hozir shunisi qiziq. So'rab surishtirib o'sha ayol yashagan dala hovrini topdim. O'zga yurtlik qandaydir qurolli yigit o'tirgan ekan. Kechirim so'ramoqchi ekanligimni aytdim. U nima dedi? Menga yordam berishini aytdi. Siz odam emas shekilli. Odamlarim yo'q. Bo'lganida bu yerda emas, qamoqda o'tirardim. Bugun o'g'lim kvartiradan chiqib o'rtoqlari bilan restoranga boribdi. O'sha ayol orqa tomondagi stolda paydo bo'lib qolgan. O'g'lim o'rtog'ining telefonidagi rasmga qarab keyin tanigan. O'g'lingiz restoranga qaytib kirganida u ayol g'oyib bo'lgan, shundaymi? Ha? Bu tasodif emas. U o'g'limni izidan tushgan. Kechirim so'rashga tayyorman. Pul desa, qancha so'rasa beraman. Unga uzringiz ham, pulingiz ham, hatto o'g'lingizning joni ham kerak emas. Unda nima kerak? Men kerakman. Siz? Mayda ishlar uchun qasos olmaydi. O'g'lingizning o'rtog'i tasodif tufayli o'lgan. Lekin o'g'lim ovqatlangan restoranda nima qilib yuribdi? Javob oddiy. Siz u yashagan joyni axtarib topgansiz. Qurolli odam bilan gaplashgansiz. Buni u aniqlagan. Menga uchrashishingizni ham biladi. O'g'limni izidan nega tushadi? Restoranni aytayapman. Nega tushunmayapsiz? Shundan keyin menga uchrashdingizmi, uchrashdingiz? Unga shu kerak. Endi nima qilishim kerak? O'ylayapsizki, men siz orqali uni topamanmi? Yo'q. U teskarisini qildi. Siz orqali meni topdi. Meni kuzatayaptimi? Shunaqaroq. O'g'lingizga hech narsa bo'lmaydi, ammo siz? Nima men? Uni pochtachisiga aylanasiz. Sizdan xat-xabar kutaman. Qayerdaligini bilmaysizmi? O'zi bilan bunda 100 ming yuz gaplashsak-chi?
Savolingiz kulgili. Shu yerda xayrlashamiz. Yangilik bo'lganda aytarsiz. Rahmat sinim. Nega kelganingiz haqida ichki ishlardan kimdir so'raydi. Uyum kuzatuvdaligidan xabaringiz bor. Ha. Boshqa ilojim yo'q edi. Biznesingiz nima? Mehmonxona bilan ichimlik sexi. Meni mehmonxonaga ishga taklif qilish uchun kelgansiz. Kelishdikmi? Xo'p. Avval Chilonzordagi tashrif mehmonxonasida ishlaganman. O'shandan beri taniysiz. Shunaqa deyman. Bu odam rus razvedkasi uchun ishlaydi. Rodos orolidagi kuzatuv kameralariga ham tushgan. Zaur u bilan Shomilni o'rtasidagi vositachi. Bu odamni emas. Zaurni yo'q qilsang, vaqtdan yutasan. Aytmaganmidim? Menga ishonishmayotgandi. Bu Shomil deganlari ruslar uchun ishlaydi. Parviz. Yur bolam, ichkariga kirib yotamiz. Tur. Yur qol. Yot. Uchrashdingmi? Uchrashdim. U agar bizga ishonmayotgan bo'lsa, Rossiyaga qaytishning bir necha yo'li bor deb aytdi. Qaroring nima? To'g'ridan to'g'ri boraman. Buning uchun Katrinani topib, ishimni yakunlashim kerak. Katrinaga kim yordam berayotgani ham ular uchun muhim. Uni tiriklayin kerakligini yana aytdi Shomil. Katrinaning homiylari ummon ortida. U qurollangan. Men esa asir olishga o'qitilmaganman. Ammo sen uchun urinib ko'raman. Lobar ana u biznesmen bilan uchrashdimikin? Ha, bugun uchrashdi. Tez orada Katrina qorasini ko'rsatadiganga o'xshayapti. Ertaga Konstantin bilan yana gaplashaman. Gapini yetkazaymi? Ularga ishonishimni ayt. Katta ishlar hali oldinda ekanini tushunishlari kerak. Xo'p. Zavur, ehtiyot bo'l. Biznesmen dala hovliga borganini Katrina aniqladimi? Demak, sen haqingda ham ma'lumotga ega. Ko'chaga qurolsiz chiqma. Tushunarli. Sen va men, Lobar va Katrina, bular hammasi shunchaki o'yin. Bu yerda boshqa masala bor. Osongina o'lib ketadigan ahmoq yo'q, Shomil. Katta ketma, Zavur. Seni yo'q qilish hozir hammasidan ham muhim bo'lib qolishi mumkin. Chunki ularga men bilan ularni o'rtasida xizmat qiluvchi vositachi kerak emas.
o'lmaslikka harakat qilaman. Kusup topsaysam içesiz. Evet çere vazine. Ey hudayır şu çelikim şorpi şorda bu. Pulunu ki hep safoge sarflaş. Ahmak ona iş. Nimeniyem bilerdi. Lobar suratga tushunarmikan? Ne znakov na kartadagi belgilarni ham, suratdagi sirlarni ham tushunmaydi. U ahmoq. Rasında bir gap bor. O'sha atrofda yashaydi. Yoki tasodifmikan? Qo'li. U ishora qilgan. Restorangi chaqayapti. Uchrashuv restoranda.
Alo. Uyingda uchrashmaymiz. Kecha ko'rdim. Uying atrofida kameralar bor. Dushman ulardan foydalanishi mumkin. Понял. Tushundim. Qayerga boray? Bekatga chiqsang, men yuborgan taksi keladi. Zaur. Zaur. Я буду ждать тебя taksi olib borgan manzilda. Seni ko'chani narigi tomonida kuzatib turgan bo'laman. Keyinchi ortimdan yurasan. Tushundim. Nima gap? Marta qamoqdan chiqibdi. Slyshala? Eshitdingizmi? Etovo ne mozhet byt'. Bolshe mumkin emas. Vyshla 5 dney nazad. 5 kun avval chiqqan. Sechas pod domashnim. U qamoqda ekan. Yo'q. Где она сейчас? Hozir qayerda? Не знаю. Bilmadim. Не старайтесь выяснить. Uni surishtirmang. Это опасно. Bu xavfli. Я забыла, не Uni unutdim. Xavotir olmang. Есть ещё кое-что. Yana bir muhim gap bor. Слушаю. Eshitaman. Наблюдение за Зауром. Зауру kuzatish. Zashli vse naše. Biz kutgandan da muvaffaqiyatli chiqdi. В чём заключается хорошая? Уж хабар нима? Через час. Bir soatdan keyin u shomil ishi bo'yicha davlatning muhim odami bilan xoli joyda uchrashadi. Uchrashuv manzili aniqlangan. Отправьте координаты. Координатны юборинг. Отправлю. Yuboraman. Но этот государственный деятель. Ammo Zaur uchrashgan davlat odami o'ldirilmasligi kerak. Это создаст большие. Bu katta muammo bo'ladi. Не беспокойтесь об этом. Xavotirga hojat yo'q. Я не воюю. Men Rossiyaga qarshi urushmayapman. Ishimni bitirgunimcha shomil vatani bilan aloqa bog'lashini xohlamayman, xolos. Хорошо. Yaxshi. Hozir yuboraman. Ha, kuning bitti. Qotil elchi. Xayrli kun. Zaur bugun Shomilni taqdirini hal qilish uchun muhim shaxs bilan uchrashadi. Uchrashuv joyini lokatsiyasini yuboraman. Надо убить? O'ldirish kerakmi? О чём я тебе? Кечадан бери нима деяпман сенге? Уни бугуноқ йўқ қил. Будет зарлади, ханым.
Uchrashuv boshlanishiga sanoqli daqiqalar qolgan. Qotil topishga vaqting yo'q. Nima qilasan? Nega jimib qolding? O'zim eplayman. Unda omad. Bu seni ham taqdiring, sibirlik. Sen öldürmesen, seni öldürüşedir.